qadriga yetguncha dadang tugaydi. Mehriga qonguncha onang tugaydi. Farzand mehrini his qilguncha sen tugaysan. Hayot degan shundoq tugaydi. Dadangni boshqur dedimi? Seni yaxshi odam bo'lsin deydi. Onangni ko'p so'zli dedimi? O'zi tatgan hasratni seni tatmasin deydi. Nurg'un yolg'onlar bor. Biz zo'rlab ishinayotgan. Yana nurg'un haqiqatlar bor. Biz qasdan ko'rmasga selayotgan. Mana ajoyib hayot bor. Yig'lig'anda tasalli beradigan odam yo'q. Qaysarlikni o'rgandim. Qo'rqqanda hamro bo'ladigan odam yo'q. Boturlikni o'rgandim. Charchig'anda toyinadigan odam yo'q. O'z kuchimga toyinishni o'rgandim. Bu hayot bilmaganni o'rgatadi ekan. Ko'nmaganga ko'ndiradi ekan. Shundoq zamonda yashayapmiz. Qo'limizdagi yonfinni sundirib qo'yishdan shunchalik qo'rqamiz. Ammo odamlarning ko'nglini sundirganimizga parvo qilmaymiz. Yonfinning hammasi bozorda tepiladi. Lekin mehr-muhabbat, sevgi, do'stlik aslo bozordan tepilmaydi. O'limdek bir katta ibrat oldida dunyo ishlaridan og'rinish ne hojat. Yaxshi ko'rgan har narsangni qadrla. Chunki u bugun senga darmon, at senga armon.